Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. İsmi sharifingiz ve qaysi kursdan ders berasiz? İsmim Mirzabek, ofisda sulandirish bo'yicha ders beraman, Datok markazida. Xo'p. Bu sohada necha yillik tajribaga egasiz? Sohada 5 yildan beri ishlab kelyapman, o'sha ofisda sulandirish bo'yicha. Necha yoshdan boshlab bu programmada ishlashni boshlash mumkin? Ofisda sulari asosan o'quvchilarni yoshiga e'tibor berish kerak. Chunki o'rganish uchun ma'lum bir amaliyotlar bo'ladi. Shu amaliyotlarni bilish uchun ma'lum bir yosh talab etiladi. O'rtacha menimcha o'yliman 7-sinf o'quvchisi bemalol ofisda sulanda ishlashni bilishi kerak deb o'yliman. Bu sohada o'qish kimlarga foydali bo'ladi? Aynan ofisda sulari foyda jihatdan qaraydigan bo'lsak, aynan ishga girmoqchi bo'lgan, neradir ishga hujjat topshirgan, lekin kompyuterni bilish darajasi uncha yaxshi bo'lmagan o'quvchilarga ko'proq foyda beradi deb o'ylayman. Bu sohada oyiga qancha daromad olish mumkin? Ofisda sulanda, misol uchun, bilib turib, oylik daromad ko'raman desalar, har yo'nalishga qarab har xil daromad olsa bo'ladi. Bu uni o'rgangan darajasini, til bilish qobiliyatini bog'liq. Biz bilamiz, freelance degan saytlarimiz bor, Upwork saytlarimiz bor. Shulardan registratsiyadan o'tib, o'zini personalniy kabinetini ochadigan bo'lsa, oddiygina copywriterlik bilan ham kerakli bo'lgan daromadni topish mumkin. Bu o'rtacha $400 bo'lishi mumkin. Minimum xarajat. I o'quvchining qobiliyatidan, ishlash darajasidan kelib chiqqan holda bu narsa $1000, $1500 bemalol borsa bo'ladi. Oddiygina bir yo'nalishda. Demak, o'zining harakati baribir muhim. Mehnatga bog'liq. Bu sohani o'rganish uchun qanday bilim yoki salohiyat talab qilinadi? Ofisda sulanib bilamiz, Word, Excel, PowerPoint asosiy 3 ta ofis komponenti bor, undan tashqari qo'shimcha dasturlar ham bor uni. Access, Outlook kabi dasturlar ham bor. Buni yaxshi o'rganib olish, me'yorda o'rganish uchun kompyuterni minimum darajada bilish kerak. Oddiygina qilib aytganda o'chirib yoqishni bilsak bo'ldi. Oryamni kursni o'zida bemalol hammasini o'rgansa bo'ladi. Shu paytgacha bu sohani qancha odamga o'rgatdingiz va qanchasi o'z ishida muvaffaqiyatga erishdi? Men ko'proq bitirib chiqqan emas, ishga kirganlar bilan shular bilan ko'proq qiziqaman. Shu narsa kimadir foydasi degan bo'lsa, shu narsani u narsadan foyda olib turgan bo'lsa, demak bu men uchun muvaffaqiyat hisoblanadi. I o'quvchilarim lekin hozir minnacha sanamayman. Kursni o'qitishdan maqsadingiz? Kursni o'qitishdan maqsad biz men o'zimda shuni momo bo'lgan shu ofis bo'yicha ozgina boshqa qiynalganman. Keyin bu narsani o'rgatadigan kimdir bo'lsa ishim ham osonroq bo'lar edi, kimadir ko'proq praktikada yurmagan bo'lar edim, darrov ishga tushib ketaveradigan bo'lar edim deb o'ylayman. Shuning uchun ham bu narsani tashkil qilish, kimadir o'rgatadigan kursni ochish kerak deb o'ylab shu narsani Datoku markazidan boshlaganmiz. Kursni tugatib chiqqanlarning eng ko'p qiladigan xatosi? Kursni bitirib chiqdi, lekin uni masalan davom ettirmasa bu bilim shu yerda qoladi. Shuning uchun texnika, texnologiya rivojlanib turibdi. Uni izidan qarshi harakat qilish kerak, yetib qolsa intilish kerak. Intilmaslik bu ashibga bo'ladi. Esingizda qolgan 3 ta o'quvchingizni aytib bering. Bular Bilolbek, Behruz, keyin Amirbek. Nimasi bilan esingizda qolgan? O'zining ajoyib xarakterlari bilan. Ajoyib xarakter. Dataga oxirgi tilagingiz? Data tilaklarim shunday iborat. Hammani, misol uchun data o'quv kursini bitirib chiqqan va hammasini yaxshi jarayonda ishlash nasib qilsin. I bitirgan kadrlari professional darajaga chiqishini tilab qolaman. Xo'p, rahmat, sog' bo'ling.